Buxoro shahrining markazida joylashgan istirohat bog'ida yagona ko'l mavjud edi. Shu atrofda istiqomat qiladigan aholi vakillari hamda istirohat bog'iga keluvchilar uchun toza havo manbai bo'lgan ushbu ko'l bundan 1 yil oldin sun'iy ravishda quritilgan edi. Sababi bu joyda bahavo dam olish orolchasi qurish rejaga kiritilgan. Ammo oradan mana shuncha vaqt o'tishiga qaramay, va'da qilingan oroldan haligacha darak yo'q. Xo'sh, ayni damda ushbu manzilda qurilish sayi harakatlari nega orqaga tortilyapti? Qachon xaritada aks etgan loyiha ishga tushadi? Muxbirimiz Muhiba Allayeva manzilda bo'lib, ushbu savollarga javob izladi. Buxorodagi Somoniylar istirohat bog'i 2004-yilda qayta qurilib foydalanishga topshirilgan edi. Hozirgi kunda ancha eskirib qolgan manzilni zamonaviy qiyofa kasb etishi uchun sa'y harakatlar o'tgan yili mavjud ko'lni sun'iy ravishda quritish bilan boshlanib yuborilgan edi. O'shanda aholi vakillari suv manbayining qurishi bir qancha salbiy oqibatlarni yuzaga keltirayotganligini bildirishgan edi. Ana shu hozir suv ko'rganmisiz, sasib ketgan. Bizlar cho'milardik bu yerga kelib. Har yili tozalardik bu savodni. Qish paytiga kelganda Yaqob bo'lar berilgan. Hakim unardi yoshlikka. Havoda qani? Birinchidan Buxoroni chang nimasidan saqlab qoladi bu. Ikkinchidan tarixiy obidalarimizga zarar yetadi. Nimagaki vaqtida tarixiy obidalarimiz bu ana bu qala tomonni orqa tomondan zakashlar o'tgan. Vaqtiga o'sha yerni zaxt nimalarni to'rtib bo'lgan. Hozir agar bu ko'lni ham yopib tashlasalar tarixiy obidalar o'zidan o'zi o'sha sho'rliklarni butun tarixiy obidalar yo'qolib ketishi ehtimoli bor. Hozirgi kunda ushbu loyiha konsepsiyasi ishlab chiqildi, madaniy meros bilan viloyat boshqarmasi bilan kelishildi. Sababki bu yerda boya aytib o'tganlarda o'sha qal'a devori madaniy meros obyekti hisoblanadi. Uni himoya mintaqasi belgilandi. Bu yerda hozirgi kunda bog' tashkil etilgan. O'sha bog'dan to ko'lni qirg'og'igacha bo'lgan masofa mana shu loyihada ko'rsatilgan singari qayta quriladi va rekonstruksiya qilinadi. Mana oradan 1 yil vaqt o'tib, biz manzilga yana qayta keldik. Guvohi bo'lganingizdek, bu yerda kam bo'lsa-da qurilish ishlari boshlab yuborilgan. Xo'sh, loyihada o'z isbotini topgan ko'ngilochar dam olish maskani bu yil bunyod etiladimi yoki yana qolib ketaveradimi? Beton ishlarimiz, yer ishlarimiz, tuproq ishlarimiz bajarildi. Xudo xolasa, ozgina tuproq ishlarimiz qolgan, keyin nasib qilsa geomembranasini to'shab beramiz-da, shu bilan ishlarimiz 100% yetadi. May oylariga xudo xolasa foydalanishga topshirilishi kerak. Mo'ljallab turibmiz. Ta'kidlash lozim, quruq ob-havo massasi hukmron bo'lgan Buxoro viloyati uchun shunday zamonaviy cho'milish havzalarining qurilishi juda muhim. Agar bu yil ham va'daga vafo qilinib, reja asosida ishlar bajarilsa, yoz oylariga qarab shaharning yana bir manzili obod bo'lishi aniq.